4-qism. Barcha maqtov shukurlar olamlarning Robbisi Allohga bo'lsin. Alloh bizni nima uchun yaratgan bo'lsa, shuning uchun yashashimiz kerak. Ana shunda behuda yumushlarga chalg'imaymiz. Allohning huzuridagi darajamiz, Allohning sifatlarini o'zimizda namoyon qila olganimiz, ularni turmush tarzimizda aks ettira olganimiz qadar muhim. Bizdagi uni tanishga bo'lgan intilish istagi qanchalik keng kurtaga yoshsa, qancha muazzam daraxt bo'lsa, qiymatimiz ham shu qadar salobatli bo'ladi. Chunki bu daraxtlar qancha ulkan bo'lsa, Allohga bo'lgan e'tiqodimiz ham shunchalar yuksala boradi. Zavodda ishlaydigan ishchi o'z ishiga rahbari bilan bir xil nuqtai nazardan qaray olsa, qiymatli ishchiga aylanadi. Yer yuzidagi har bir banda koinotga tafakkur bilan qaray olgani sari Robbisiga yaqin banda bo'lib boraveradi. Rasulimiz sollallohu alayhi vasallamni nega Alloh taolo va albatta sen buyuk xulqdasan deya o'z oyati karimasida madh etdi. Ikki olam sarvari alayhissalomning xulqlari Qur'on edi. Sahobalar u zotga alayhissalom haqlarida agar Qur'on nozil bo'lmasa ham Nabiy alayhissalomning xulqlari u zotning payg'ambar ekanliklariga kifoya qilar edi deganlar. Bu sabab Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oxirat qadar yer yuzining eng sharafli va eng qiymatli insoni bo'lib qolaveradilar. Olamga u zotning nazaridan qaray olishni o'rganishimiz uchun fitratimizga ham o'z sifatlarini jo qilgan. Bu nima degani deysizmi? Xoh naqqosh bo'lsin, xoh me'mor. U o'zining san'at asari orqali taniladi. U bilan biror qadimiy masjidni ziyorat qilgani borsak, bizning ko'zimizga baland, qadimiy obida bo'lib ko'ringan g'ishlar qalashmasini me'morning qalb parchasi yuragining ikkinchi yarmi, ko'ngil ko'shkida ildiz otgan bunyodkorlik niholining bo'y cho'zgan chinori deb biladi. Bu g'ishlarda me'morning qalbini siyratini ko'radi. Sayohatdan bizdan ko'ra ko'proq u bahramand bo'ladi. Chunki me'morchilikdan uning nasibasi bor. Shuning uchun ham me'morning ruhidagi go'zalliklarini bizdan ko'ra yaxshiroq ko'radi. Men qaraganimda faqat toshu temirni ko'rsam, u me'mor qalbining tub-tubini ko'radi. Oddiy me'morni anglamoq uchun me'morchilik ilmidan bir zarra bo'lsa ham ilm zarur ekan. Allohni anglash uchun ham uning ismlariga ko'zgu bo'lish zarur bo'lmaydimi? Bundan anglashiladiki, kishi Allohning ism sifatlarini qanchalik o'rgansa, Allohni shunchalik yaxshi taniydi va iymon lazzatini his qiladi. Mehribonligi yo'q kishi Ar-Rohim sifatini anglay olmaydi, chunki Rohim ismining o'zagi mehr. Alloh taoloning mehrida esa chek-u chegara yo'q. Haq subhanahu taolo va yer yuzida bu xususiyatning namunasini o'zi jamlagan insonlarni yaxshi ko'radi. Ya'ni kishi mehribonlikda, rahmdilikda qancha ko'p ilgarilasa, Rohim ismini ham shunchalik teran anglaydi. Allohning eng sevgan bandasi bo'ladi. Saxovatdan bebahra kishilar Allohning jo'mardlik, saxiylik sifatini anglay olmaydilar. Al-Karim ismi o'zida nimalarni jamlamaganini bilmaydilar. Hatto bir rivoyatda do'zaxning eshigini baxillar, jannatning eshigini esa saxiylar ochadi deya naql qilinadi. Xo'sh, Alloh saxovatpeshalarni nega yaxshi ko'radi? Chunki o'zida ham bu sifat bor va Alloh o'zi saxovatpesha, jo'mard bo'lgani uchun o'ziga o'xshagan saxiy kishilarni sevadi. Har kim o'zida bor xususiyatdan ta'sirlanadi. Allohning go'zal ism-sifatlaridan tegishimiz miqdoricha taniymiz. Robbimizni o'zimizda aks etgan sifati orqali u zotni boshqalardan ko'ra ko'proq biladigan, boshqalardan ko'proq yaxshi ko'radigan, u zotdan boshqalardan ko'ra ko'proq qo'rqadigan banda bo'lamiz va Alloh taolo ham bizni boshqalardan ko'proq suyadi. Ma'rifatulloh mana shu iymon mana shudir. Iymon bolalikda yodlagan so'zlarimizni dudidek mag'zini chaqmasdan takrorlash emas, Allohni sevish tilidagi takallum bilan mukammal bo'ladigan tuyg'u emas. Allohning ishqini, uni sevishni ham o'z o'rnida ma'lum bir tizim asosida qolipga solishimiz, tarbiyalashimiz, tartiblashimiz, hayotimiz bilan bog'lashimiz kerak bo'ladi. Sahobalar roziyallohu anhularning ko'pchiligini biz gapirganimizchalik ko'p gapirmaganlar, balki biz bilganimizchalik bilmagandirlar ham. Lekin Allohni tanishlari, haqdan hayiqishlari hayratlanarli. Nega bunday? Chunki ularning balki qalbida haqning ismi, sifatlari muhim o'rnashgan. Tomirlardagi jaholat davrida oqqan qon o'z o'rnini saodatga bo'shatgan. Qalblardagi Allohni tanish nihollari unib o'sib daraxtga aylangan. Bizda ham shundaymi? Nadomatlar bo'lsinki, unday emas. Biz tilimiz bilan sevib cheklanyapmiz. Dilimizdagi nihollarga vaqt ajratyapmiz.
sug'ormayapmiz, yot yerlar izg'irinda himoya qilmayapmiz. Mehr e'tiborimizni ikkilamchi o'rinlarga sarflaymiz va u nihoyat qalbimizga kirgan dunyo sevgisi soyasida nihoyatgacha qolib ketyapti. Biz ham sahobalardek bo'lishimiz uchun Alloh ruhiyatimizga o'tkazgan ko'chatlarni parvarishlashimiz, ildizi mustahkam va mevasi shifobaxsh daraxtlarga aylantirishimiz kerak. Bu ko'chatlar meva bera boshlashagina biz Allohning yerdagi xalifalari bo'lamiz. Insonlik mana shu, bandalik esa mana shu. Zero faqatgina yemoq uchun umrni sarflash insoniylik hadafi emas, yoki lazzatlardan o'zini tiyish insoniylik hadafi emas. Yer yuzida qabrlangan jon borki, rizqqa ehtiyoj sezadi. Demak, sahardan to shomgacha yemoq, ichmoq insonlik sharafi emas, ne'mat sohibini tanimoqdir insonlik. Sharaf esa yolg'iz haqqa qul bo'lmoqdir, unga hamd aytmoqdir. Ubudiyat va taslimiyatning isboti bilan esa iymon takomilsiz tozaga chiqmaydi. Xo'sh, bu nihoyat qanday parvarishlanadi? U nafsu havo yoki hidoyat yo'li bilan sug'oriladi va bu ikkisi orqali barhayotlikka erishadi. Bir kuni payg'ambar alayhissalom duo qiladilar. Allohim, ikki Umardan biri bilan dinni quvvatlantirgan. Bu ikki Umardan biri Umar ibn Hattob, ikkinchisi Amr ibn Hisham, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Badrda ummatning Firavun deb atagan Abu Jahl. Rasulullohning bu duolari zamirida juda ko'p hikmat bor. Lekin biz ulardan biri xususida to'xtalib o'tsak, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam duolarida ismini zikr qilgan ikki kishining xulq-atvori, kuch-quvvati teng edi. Faqat ulardan biridagi niholni Haq taolo o'z hidoyati bilan sug'organ u ba'zi zamondoshlari islomning ilk davrida eshagi musulmon bo'lishi mumkin, ammo o'zi musulmon bo'lmaydi deya ta'riflagan johil chiqqan. Amr ibn Hisham, ya'ni Abu Jahl bu urug'ni nafsu havo bilan sug'orib ummatning firavni bo'lgan. Alloh taolo Furqon surasining 43-oyatida marhamat qiladi. Havoi nafsini o'ziga iloh qilib olganni ko'rdingmi? Endi sen unga vakil bo'lasanmi? Kishi fitratidagi nihollarni nafsi havosi bilan sug'organida nafsining orzusini o'ziga iloh qilib olganlardan bo'ladi. Chunki Alloh hidoyat qalamchalarini ayrim bandalar qalbiga qadab, ayrimlari qalbiga qadamagan desak, katta gunoh qilgan bo'lamiz. Ular barchamizning shuurimizda bor, ammo barchamiz ularni haq ko'rsatgandek parvarish qilmaymiz. Allohim senga hamd bo'lsin demoq bilan mukammal bo'lmaydi iymon. Muammo o'z yechimini bu yo'l bilan topmaydi. Biz iymon qalamchalariga, nihollariga befarq bo'lmasligimiz kerak. Nafsimiz bilan mujodala, nihollarimiz bilan eng go'zal suratda muomala qilmog'imiz darkor. Tunlarning bir qismida joynamoz uchun vaqt ajratishimiz kerak. Ilm olib amal qilishimiz kerak. Konditsioner sotib olib devorga o'rnatib qo'ydingiz. Xo'sh, u xonaning haroratini mutaddirlashtira oldimi? Yo'q. U qachonki ishga tushirilsa, elektr manbaiga ulansa, o'z ishini boshlaydi. Alloh ham bizga qanday ne'mat bergan bo'lsa, undan foydalanishimizni, og'rimizni yengil qilishimizni xohlaydi. Aql ma'rifatulloh, ya'ni Allohni aqlan tanish bilan harakatga keladi. Qalb muhabbatulloh, ya'ni Allohni sevish bilan tiriklikka yetishadi. Qalbimizni Alloh bilan bog'lovchi latif bir rishta bo'lib, uning nomi mushohadatullohdir. Ya'ni Allohim, sen har doim hozir-u nozirsan. Meni ko'rib turibsan. Fikriyati bilan bong uradi. Jasorat bergan bo'lsa, mujodala bilan zakovat bergan bo'lsa, ilm bilan harakatga keladi. Lekin shunchaki behuda ma'lumot bilan emas, qalbga oliy dargohdan oqqan teran yaqiniy ilm bilan ishlaydi. Qur'oni Karimdagi eng birinchi so'z alhamdulillah. Bu so'zdagi hujjati iymoniyaga g'oyat qisqa bir ishorat. Koinotda madori hamd va shukr bo'lgan qasdiy in'om va ne'matlar sohibi Allohdir. Tahlilga kirishdan avval diqqatli bo'lishimiz kerak bo'lgan ikki masalani ajratib olaylik. Birinchisi madori hamd. Bu hamd aytish sababi, qasd, ne'matlarning berilish sababi. Masalan, biror kishiga minnatdorlik bildirmoqchi bo'lsak, unga hadiyalar inom qilamiz yoki biror kishining jahrini chiqarmoqchi bo'lsak, uni haqorat qilamiz. O'z harakatlarimizdan kelib chiqib o'ylab ko'raylik-chi, Alloh bu ne'matlarni nima uchun inom qilibdi? Chunki minnatdorlik bildirish istagi
fitratimizda bor va Alloh undan foydalanishimizni xohlaydi. Yer yuzidagi shirindan shakar mevalarni yaratib, bizning dil va tilimizni shukr aytishga yo'llab qo'yishi uning Robbiligidandir. Ya'ni Alloh bu ne'matlarni aniq maqsad bilan tortiq qiladi. Bu o'rinda aniq vaqt moslashuvi bor. Masalan, futbol o'yinlaridan birida raqib jamoa a'zosi futbolchining oyog'idan chaladi. Hakam vaziyatga xolis baho berish uchun bu jarayonni ko'zdan kechiradi. Agar o'yinchiga zarba bergan jamoaning biror a'zosi raqib jamoa darvozasiga gol urgan bo'lsa, ya'ni qasd va muvaffaqiyat bir vaqtda mushtarak kelsa, bu ish atay uyushtirilganini biladi va qoidabuzarni qizil kartochka bilan taqdirlaydi. Demak, ikki jarayonning bir vaqtida bo'lishi uning qasddan qilinganiga dalildir. O'ylaymiz. Chaqaloqning dunyoga kelgan oni va onaning sinasidan go'dakka sut kelish vaqtida qandaydir bog'liqlik, aniq maqsad yo'qmi? Yoki onaning jismi ichida bir professor borda, u boshqaryaptimi hammasini? Biz bu narsalarni davomli ko'rib yurganimiz uchun ko'z o'ngimizda mo'jizaviylik xususiyatlarini yo'qotgan barchasi oddiy holdek tuyuladi. Ammo bu yerda ajib mo'jizaviy holat bor. Go'dak tug'ilganida onaning sut yo'llarini insonga onasidan ham mehribon zot ochadi. Bolaning tug'iladigan vaqtida sut yo'llarining ochilishida ham aniq maqsad bor. Boshqa paytlarda ona ko'ksida sut kelmaydi. Go'dagi dunyoga kelganida ona pahlavon o'g'lim o'zimning, senga sut emas kabob jizzallatib qovurilgan go'sht beraman desa, endigina tug'ilgan bolasining hayotiga emas, vafotiga sababchi bo'ladi. Demak, chaqaloq tug'ilishi bilan unga zarur bo'lgan sutni onaning ko'ksiga jo qilishi ilohiy qudratdan darak beradi. Kun davomida horib charchab uyga qaytingiz. Dasturxon ustida qaynoq qona kabob turibdi. Shunda uyim menga kabob tayyorlab qo'yibdi deysizmi? Yoki kabobni yaxshi ko'rishimni bilib, ahli ayolim men uchun buyurtma qilibdi deysizmi? Bu yerda ham makon va zamon o'rtasida mutanosiblik bor. Demak, bu ishlar bejiz emas. Sizdan ko'p qayg'uruvchi biri bor. Mavsum o'zgarishi bilan vujudimizni kerakli vitaminlar ila ta'minlovchi biri bor. Eng hayratlanarlisi bu darmon-dorilar, tahir sun'iy moddalar qorishgan dori vositalari ko'rinishida emas. Aksincha, ko'zimizni quvnatadigan, nafsimizga xush yoqadigan mevalar holda bizga tortiq qilinadi. Yoz faslida gilos iste'mol qilgan jism to'sqinlaridan xalos bo'ladi. Qishning sovuq kunlarida mandarindan bahra olgan organizmning immuniteti yuqori bo'ladi. Jaziramada jizg'anak bo'lgan jismimizni avvaliga kuzning iliq va salqin havosi bilan rohatlantiradigan so'ng kishining muzdek bag'rida qiynalmasin deya ko'klamning iliq tafti bilan siylovchi sirli kuchi bor. Alloh iqlimga ko'ra jismimizga kerakli mevalarni yaratadi va tanamiz o'ziga zarur qismini qabul qilib olgach, ularni hujayralar ichidagi muazzam markaziy asab tizimiga, mitoxondriyalarga olib boradi. Mitoxondriyalar esa ularni quvvat energiyaga aylantiradi. Tasavvur qiling, ayrim hujayralarda 2500 ta mitoxondriya bor. Yorimizda generator ishlasa, uning shovqinidan boshqa ovozlarni eshitmaymiz. Lekin ba'zi hujayralarda 2500 tagacha mitoxondriya ishlashiga qaramay hech qanday ovoz yo'q. Chunki bizning nozik ta'bimizni ham hisobga olgan Robbimiz bor. Shunday ekan, biz bu hodisalarni, bu ne'matlarni har gal ko'rganimizda, esga olganimizda barcha maqtov shukrlar olamlarning Robbi Allohga bo'lsin deya ta'kidlamoqdan to'xtamasligimiz kerak. Chunki bir shaftorini kim bersa, butun olamni ham u berishi kerak. Birgina olmani yaratgan butun olamni ham yaratgan. Zero bir olmaning yaratilishi uchun butun koinot to'g'ri ishlashi kerak. Modomiki olmani bergan bilan olamlarni bergan ayni Alloh ekan, u holda olmani ilk tishlagandayoq barcha maqtov shukrlar olamlarning Robbi Allohga bo'lsin deyishimiz shart. Xo'sh, bizga berilgan ne'matlar faqat moddiy olam bilan cheklanganmi? Yo'q, aslo unday emas. Taqdirim azaldan qayd qilingan lavhul mahfuzdan tushlarim boshqa bir olam hisoblangan olami misolidan ruhim yana bir bor boshqa olam bo'lgan barzax hayotidan jamlangan. Zero Alloh meni turfa olamlardan shu tarzda jam qilganki, men olmani har tishlaganimda lazzat olayin. Subhanalloh, bu qanday ham muazzam hodisa. Shunday mo'jizaviy hodisalar oldida Allohdan boshqa kimga ham aytish mumkin? Shaksiz barcha maqtov shukrlar olamlarning Robbi Allohga bo'lsin.
Yer yuzidagi barcha ne'matlar inson uchun yaratilganini qanday bilsa bo'ladi? Yer yuzida millionlarcha jonzot yashaydi, nafas oladi, lekin barcha ne'matlar insonga atalgan. Masalan, tarvuzning mag'zini biz yeymiz, po'stlog'ini hayvonlar. Xo'sh, tarvuz mag'zi uchun yaratilganmi, po'stlog'i uchunmi? Mag'zi uchun va u bizga atalgan ekan, demak tarvuz biz uchun yaratilgan. Zero dasturxondan kim ko'proq rizqlansa, dasturxon o'sha kishiga atalgandir. Aql yuridim nazar soladigan bo'lsak, olam dasturxonidan odamzodchalik ko'p va xo'p foydalanadigan jonzot bormi? Biz ko'katni ham, o'sha ko'katni yeydigan sigirni ham yeymiz. Ko'kda parvoz qiluvchi qush, suvda suzadigan baliq, yer yuzidagi chorva mollari barchasini yeymiz. Rizq oridan yeyiluvchi neki bor? Barchasi bizning rizqimiz. Muhaqqaqi yer yuzi dasturxoni biz uchun va undagi ne'matlar bizga atalgan. Ular bizga Allohni eslatib, uning qudratini tan olib yashashimiz va oxirat diyorida najot topishimiz maqsadida yaratilgan maxsus inomlardir. Bu tortiqlarni ko'rib tursak-u, alhamdulillah demoqqa urinsak, bu ne'matlardan bahra oluvchi faqatgina yemoq, ichmoq bilan kun ko'ruvchi yaralmish odam deb bo'lmaydi. Zero umrini faqat maishatda o'tkazuvchining hayvondan farqi bo'lmaydi. Odamzod kichik bir korxona, xomashyosi ne'mat, mahsuloti shukur bo'lgan korxona. Xo'sh, u qanday ishlaydi? Xomashyo bilan ta'minlangach, mahsulot tayyor bo'ladi. Inson sifatida men kunimni yeb ichishga sarflasam, jismimga kirgan ozuqalardan mahsulot o'laroq mendan faqat najosat chiqsa, unda men axlat zavodi bo'lar ekanman. Lekin jismimga kirgan har bir luqmadan keyin men barcha maqtov shukrlar olamlarning Robbi Allohga bo'lsin deb aytsam, mendagi majoziy zavod tartibda ishlayotgan bo'ladi. Chunki yer yuzidagi bu noz-ne'matlar yaratuvchisi Alloh badalisi til va dil bilan xolis hamd aytmoqdir. Barcha maqtov shukrlar olamlarning Robbi Allohga bo'lsin. Qon va axlat orasidan pokiza sut ne'mati. Alloh bizga shifo o'laroq ato etgan pokiza, sof, xushbo'y va favqulodda oppoq sut bir hayvonning yam-yashil maysa, quruq xashak yeb ortidan suv ichib bizga ichimlik holida taqdim etadigan suyuqlikdir. Balki axlat orasidan oltin chiqsa, uni olishga ko'pchiligimizning tabimiz tortmas, ammo sutdan bo'yin tovlamaymiz. Undan turli xil shirinliklar ham tayyorlaymiz. Ishtaha bilan iste'mol qilamiz. Xo'sh, bu pokiza, tanovuli mahbub bo'lgan sutni Alloh nega bizga najosat va qon orasidan yuboradi? Bu ziddiyat nima uchun? Bunchalar ilqat va turfa rangli ozuqalar qo'shmasidan qanday qilib bu qadar sof va halol mahsulot paydo bo'ladi? Javob: qora taxtadagi yozuv o'quvchiga yanada aniqroq ko'rinsin deb o'qituvchi unga oppoq bor bilan yozadi. Chunki oq qoraning ta'sirida yanada yaqqolroq ko'rinadi. Alloh ham bu qarama-qarshilikni bizga ayon ravshan ko'rsatadiki, bandaning imtihoni oson bo'lsin. Iymon bilan, ishonch bilan, e'tiqod bilan. Barcha maqtov shukurlar olamlarning Robbi Allohga bo'lsin, deyilsin. Ochiq turgan derazadan xonaga kirib, qaytib chiqish uchun boshini oynaga urayotgan ari bizga asal bera olmaydi. Yerdagi o'tni kavshab o'tirgan sigir bizga sut bera olmaydi. Alloh aqlsiz, shursiz jonivordan top-toza sof ozuqaviy sut chiqarib, o'zining borligini anglashimizni xohlaydi. Chunki bu qorishmalardan xushxo'r va shifobaxsh sutni hayvonning o'zi ham qancha xohlamasin yarata olmaydi. Bularning barchasini nazorat qiluvchi cheksiz ilm va qudratga ega bo'lgan zot mutlaqo bo'lishi kerak. Ko'nikma, shartli refleks. Psixologiya ilmida shartli refleks degan atama bor. Bir guruh olimlar sichqon bilan ilmiy tajriba o'tkazishadi. Tajribada avval qo'ng'iroq chalinadi va sichqonni pishloq bilan siylashadi. Bu tajriba bir muddat va shu tarzda davom etadi. Bir holatning uzluksiz takrorlanishini natijasida sichqon o'zini pishloq bilan siylayotgan qo'ng'iroq deb o'ylay boshlaydi. Vaholanki unday emas. Mana shu odat shartli refleks bizda ham bo'ladi va biz ham bir muddatdan keyin meva manbai daraxt, sut manbai sigir, tuxum manbai tovuq deya shartli refleksga moslashib boshlaymiz.
Aslida daraxt bilan mevaning, dori bilan davoning, sigir bilan sutning aloqasi yo'q. Agar sutni sigir yaratgani edi, hozir u biror tibbiyot institutida professor bo'lishi kerak edi. Chunki bir necha olimlar sut ustida tadqiqot olib borib professor bo'lgan. Shunday ekan, sigir, sen mening sutimni tadqiq qilib professor bo'lyapsan. Sen laboratoriyada sun'iy vositalarning bilan yaratolmagan sutni men ishlab chiqaryapman. Demak, bosh professor bo'lishga sendan ko'ra men haqliroqman demasmidi? Holbuki sigir o'z sutining qiymatini bilmaydi ham. Sutini sog'ib olgach qani nariroq tur deymiz. Hatto sut berishdan to'xtasa qassobga topshiramiz ham. Vaqti kelib so'yib yeyishimizni bilganida bizga bir tomchi bo'lsa ham sut berarmidi? Bu sutni bizga qon va axlat orasidan maqsadli ravishda kim berayotganini o'ylaylik. G'aflat pardasini ko'taraylik ko'zimizdan. Buning uchun Fotiha surasini tadabbur bilan tartil bilan qiroat qilmog'imiz kerak. Fotihaga shunchaki lahzlar ketma-ketligi deb qarasak, undagi teran ma'nolarni anglamasak, ertaga takrorlanadigan foyda yo'q. Fotiha 18 ming olam sarvari huzuriga taklifnoma, jannatga tashrifnoma axir. U bizga shahanshohimiz bilan qanday munosabatda bo'lishni o'rgatuvchi murabbiy. Yer yuzidagi jamiki moddalar 4 elementdan tashkil topgan. Birinchisi azot, ikkinchisi uglerod, uchinchisi vodorod, to'rtinchisi kislorod. Atomlar barcha yaratiqlarning zuvalasi. Alloh bu 4 element ishtirokida taqdir kalamini siyohga botirib sut yaratadi, daraxtni yaratadi, insonni yaratadi. Bu yaratish faoliyatida bir o'ringa ayniqsa diqqat qilishimiz kerak. Masalan, siz po'lat quyuvchisiz. Men qo'limning po'lat qolipini yasatmoqchiman. Qo'lim abadiy siz quygan qolipdagi o'lchamda qolmaydi. Muntazam o'sishda bo'ladi. Uning bir qismi bo'lgan tirnoqlarim ham o'sadi, shikastlanadi. Vaziyat shunday bo'lgach, men qo'limning har holatiga to'g'ri kelishi uchun sizga nechta po'lat qolip quydirishim kerak bo'ladi? Son-sanog'i yo'q albatta. Har lahzalik o'lchamga alohida qolip quydirishga ehtiyoj sezaman. Po'latlar tugab bitadiki, qolipga bo'lgan ehtiyoj to'laqonli qondirilmaydi. Demak, bizga faqatgina moddiy qolip yetarli bo'lmas ekan, bizga bo'l deya berilgan amirdan vujudiga keluvchi mukammal va batamom ma'naviy qolip kerak. Nuqsonsiz, boqiy. Biz ham Allohning amri bilan yashaymiz va shu bilan birga uning amriga bo'ysunishni istaymiz. Allohning amriga ko'ra barpo bo'lgan dargohda yashovchi ruh o'z hojasiga isyon qilsa, uy boshiga qulaydi, ya'ni jahannam azobiga yo'liqadi. Biz Fotiha surasidagi bu teran ma'nolarga nega bunchalik muhtojligimizni endi yaxshiroq tushunyapmizmi? Nega ko'p takrorlashimizni anglab yetyapmizmi? Butun koinotga yetgan amr bizning so'qir qalbimizga so'zini o'tkazolmagani uchun, xo'sh, bu amr butun koinotga oidligining isboti qani? Atrofingizga nazar tashlang. Bahorda ko'zingizni quvnatgan, hayot davomligida darak beruvchi yam-yashil yaproqlar hosilini sizga tortiq qilayotgan saxiy daraxtlar, mavja, ko'ngilga surur beruvchi dengizlar, qo'yingki, butun sayyora mustaray harakat qilishadi. Yer kurrasidan 1,300,000 karra katta bo'lgan Quyosh butun koinotning yorug'lik manbai, harorat manbai demak, barchalari yagona amri ilohiga bo'yin sunishgan. Butun yer sharni biz uchun beshik qilgan Alloh barcha tortiqlari evaziga bizdan birgina itoat, ibodatni, ubudiyatni kutadi. Odamzod bular hisobini qilsa, bandalik malol kelmaydi. Toki anglab yetmas ekan, 10 daqiqalik namoz ham unga mashaqqatli yukdek tuyuladi. Bu ne'matlar qiymatining avvali bismillah, o'rtasi tafakkur, so'ngi esa alhamdulillahdir. Xo'sh, bizga adoqsiz ne'matlarni berishdan Allohning maqsadi nima? Inomlar berilgan ne'matlarni his qilishdir. Bizning shu kichik vujudimiz har kuni sanoqsiz ne'matlarni qabul qiladi. Agar bashariy so'zlamalarimiz Robbisini ne'matlarni bergan zotni tanimasa, jismimiz chiqindi zavodiga aylanadi. Alloh bandasini chiqindi zavodiga aylanishini xohlamagani uchun bismillah desang, ya'ni barcha ne'matlar mendan ekanini bilsang kifoya deydi. Masalan, uyimizda tovuq boqamiz. U donni bizning uydan yeydi-yu, qo'shni xonadonni tuxum bilan siylaydi.
Jahlimizni chiqargan bu tovuqni katagiga qamab qo'yamiz yo go'shtini yeb nafsimizni qondiramiz. Alloh ham bizga ne'matlarni bersa-yu, biz bu ne'matlarni undan deb bilsak, bu noshukrliklar oxiri yaxshi bo'lmaydi. Ne'matlar Allohniki ekanini unutganimizda o'zimizga boshqa soxta ifodalar topa boshlaymiz. Masalan, rizqimni izlayapman deymiz. Kishining rizqini izlashining o'zi yetarlimi? Albatta yetarli emas. Chunki yer yuzida qimirlagan jon borki, rizqini izlaydi. Biz rizqimizni izlayapman jumlasini Allohga yorug' yuz bilan yo'liqish uchun halol rizq izlayapman, yeyish uchun emas, yashash uchun yeyapman deyishimiz kerak. Kam shukr qiluvchilardan bo'lganimizning eng katta sababi bizga vafo otli tuyg'uning yetishmasligidir. Vafo odamzodning al-misoqda Allohga bergan ahdiga sodiq qolishi demakdir. Biz hali bir-birimizga bergan so'zimizning ustidan chiqmaganimiz uchun ham Allohga bergan va'damizga qilgan xiyonatimiz uchun ham so'roqqa tutilamiz. Zero Alloh bir kishining boshqalarga qilgan vafosini o'ziga qilingandek ko'radi. Chunki odam bolasi boshqalarga bevafolik qilishga odatlansa, Allohga ham bevafolik qilaveradi. Moddiyat ma'no uchun mavjud bo'ladi. Alloh taolo vafoli kishilar uchun o'z ism sifatlarini ota-ona, juft, farzand, do'st, birodar, mansab, boylik kabi ne'matlarda namoyon qiladi. Ma'nolar bizga moddiyat ko'rinishida yuborilgan. Masalan, bir amaldor sizga olma berdi. Siz esa bu olmani 1-2 soniya ichida g'arch yedingiz. Olgan lazzatingiz ko'pi bilan 30 soniya davom etdi. Lekin siz olmani darrov yemasdan amaldorning iltifoti sifatida qabul qilsangiz, uni sunnatga muvofiq oilangiz, yaqinlaringiz bilan baham ko'rsangiz, birgina meva bag'rida yashiringan 1000 karra ortiqroq lazzatni topasiz. Siz o'zingizga ikrom qilingan olmadan bir bora xursand bo'lasiz. Uni ko'ngil qinlar bilan bo'lishib 2 karra baxtiyor bo'lasiz, savobga erishasiz. Tabiatda oddiy modda holida uchraydigan olmani ulashish bahonasida undagi ma'nodan bahra olasiz. Yer yuzidagi jismlarning har bir Allohning ismlari tajallisidir. Juftimizdan hadiya olganimizda, onamizni quchganimizda, shaxsiy uy sotib olganimizda, kunlik ehtiyojlarimizdan oshiqroq pul topganimizda, biroz mablag' orttirganimizda ham uning bir lahzalik lazzatidan emas, o'zgalar yuziga baxt bulashgan tabassumdan ma'no topishimiz kerak. Chunki moddiyatdagi ma'noni ko'ra olganimizda Alloh ikrom ila inom etgan ne'matlari uchun olamlarning Robbiga taslimiyat bilan hamd aytamiz. Non bizning urf-odatlarimizga ko'ra muqaddas. Uning boshqa ne'matlardan qanday farqi borki, yerga tushsa olib o'pamiz, ko'zimizga suramiz. Muqaddas hisoblangan non emas, nonni bizga yuborgan, bizga ikrom etgan zotdir aslida. Kishi ne'matni va ne'matlarni berganini tanisa, fitratan unda minnatdorlik bildirish, bandalik qilish istagi uyg'onadi. Shu yo'l bilan minnatdorlikning eng go'zal izhori bo'lgan namozni intiqib ado etadi. Minnatdorlik, ya'ni shukr qilish so'zlamoq, yemoq, ichmoq kabi insonning fitriy xususiyati hisoblanadi. Illo ikkisining ham manbai ayni. Agar biz shukr vaqtida izhora hamd qilmasak, yo'ldan og'amiz. Alloh asrasin. Noruz shukr, ya'ni bandalarning minnat iddaolari ostida bosh egish bizni shirkka yetaklaydi. Ayrim kishilar qachonki qalbi lim-molim to'lsa, shukr keltirish kerak deydilar. Bu nihoyatda yanglish tushunchadir. Deylik, qo'lingizda shaftoli danagi bor. Siz uning mevasidan bahra olishni istaysiz. Danakning o'zi daraxtga aylanishni xohlashi kerak deb kutib o'tirmaysiz-ku. Meva yeyishni xohlagan kishi danakni tuproqqa ko'mishni ham bilishi kerak. O'z vaqtida sug'orishi, daraxt tanasiga tushadigan qurtga, yaproqlarga qo'nadigan shiralarga qarshi chora ko'rishni bilishi kerak. Biz ham qalbimizdagi iymon hollari bu cho'zib meva berishni xohlasak, bu ko'chatlarni ubudiyat ekinzoriga qadab iymon suvi bilan sug'orishimiz, nubuvat, bashorat, xabarli siyrat saboqlari bilan siylashimiz kerak. Shundagina namozga chanqoq ruhimiz o'z so'zini harakatlariga ko'chira oladi. Irodamizni ishga solib, hayotimizni namoz orqali tartibga keltirsak, iymon gavharlarini kashf etamiz. O'zligimizni xalqqa emas, Xoliqqa bandi bo'lish inomi bilan siylaymiz. Alloh barchamizga tavfiq va hidoyat bersin. Siz o'z nafsingizga, orzu-havaslaringizga boqing.
qanday ehtiyojlari bor, shukur qilishi uchun qancha ne'mat kifoya qilarkan. Har bir tirik jon bilan o'zingizni qiyoslang. Bu normal evaziga holu qol ila izhor qilingan beadad hamdlarga Ma'budu Mahmud, Mu'minu Rohimning mavjudligini va tarbiyachi ekanini quyosh kabi aniq ko'rsatadi. Saf tortib turgan qo'shin boshida albatta qo'mondon bo'ladi. Kimdir telefonda gaplashyaptimi? Demak, go'shakning narigi tomonda uni eshitayotgan birodari bor. Kishiga berilgan ne'matlar shukronaga sabab bo'lyaptimi? Bilingki, uni qabul qiluvchi zot ham muhaqqaq bor. Ko'z o'ngimizdagi bu ne'matlar hamd aytilishi kerak bo'lgan Allohning borligiga dalil bo'lganidek, qalbimizda tug'yon urgan shukronalik hissi ham Allohning Al-Ahad sifatiga dalil bo'ladi. Fotiha surasi bizga tahmid va tavhiddan saboq beradi. Xuddi shu tahrid Fotiha surasining keyingi oyatlari sharhiga ham qisqacha to'xtalamiz. U Rohmandir, Rohimdir. Fotiha surasi 2-oyat. Oyati karimadagi bu ikki ism Allohning go'zal ismlaridan bo'lib, Rohman ismi faqat Allohga xos, ya'ni mu'minga ham kofirga ham barobar ne'mat beruvchi ma'nosini anglatadi. Rohman sifatini Allohdan boshqa hech kimga ishlatib bo'lmaydi. Rohim latif ne'matlarni beruvchi, bu ism xosroq, ya'ni qiyomat kuni faqat mu'minlarga rahim qiluvchi ma'nosini anglatadi. Bu ism Allohdan o'zgalarga, jumladan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nisbatan ham ishlatiladi. Rohman sifati Rohimga qaraganda mubolag'alidir, ya'ni Allohning Rohman xususiyati Rohim sifatidan ortiqroqdir. Bu jumladan murod esa Rahmon dunyoda va oxiratda rahimli demoq, Rohim esa xususan oxiratda mo'minlarga rahimli demakdir. Shuning uchun ulamolar Rahmanud dunyo Rohimul axiroh, ya'ni Rohman sifati ko'proq dunyoda, Rohim esa oxiratdadir deganlar. Masalan, Alloh yer yuzida rizq taqsimlashini bir kungagina bizga topshirsa, o'sha kunning o'zidayoq qancha yoqtirmagan kishilarimiz bo'lsa, barchalarini ojnahor qoldiramiz. Ammo Allohning zoti jalolini qarangki, o'ziga shirk keltirgan kishiga ham rizq beradi. Yerga kerakli miqdorda yomg'irni yuboradi. Rohman ismining ma'nosi mana shu bo'ladi. U Rohmandir, Rohimdir, jazo mukofot kunining podshohidir. Fotiha surasi 3-oyat. U qiyomat kunining egasidir. Bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hujra-i Saodatda o'tirarkanlar oxirat haqida gapirdilar. Yonlarida o'tirgan Oysha onamiz roziyallohu anha yig'lay boshladilar. Mening xonadonimda jannat ahlidan bo'lmagan biror bir ahli ayol yo'qdir degan rivoyatni o'z quloqlari bilan eshitgan, jannat xushxabariga musharraf bo'lgan onamizning qalblariga qo'rquv oraladi. Hayiqdilar. Hisob kitobni yolg'iz Allohning o'zi qiladigan kunning dahshatidan, Allohga ro'baro kelganda uyalib qolishdan cho'chidilar. U kishining yig'laganlarini ko'rib, Allohning rasuli so'radilar. Bu ko'z yoshlar sababi nima, ey Aysh? Yo Rasululloh, siz u kunda meni ham tanimaysizmi? Shunday birovga foyda bera olmaydigan o'sha kunda seni men ham qutqarib qola olmayman, ey Oysha. Payg'ambar alayhissalom nubuvat sohibi bo'lishlariga qaramay, eng ko'p sevgan ayollar Oysha onamizni ham taniy olmasalar, bizga g'urur berayotgan bu puch amallarimiz bilan boshimizni qaysi toshga uraylik. Chunki u kunda birgina panoh bor. Alloh azza va jalla biz bu dunyodagi amalimiz bilan u yerda yo hurmatga yo nafratga musharraf bo'lamiz. Zotan Alloh qaytargan amallarni qilgan, umrini shirk botqog'ida o'tkazgan bandaga Nabiy alayhissalom shafoatchi bo'la oladilarmi? Bunday bo'lishi mumkin emas. O'sha kunning egasi yolg'iz Alloh ekanini bizga mana shu oyat eslatadi. Jazo mukofot kunining podshohidir. Faqat sengagina ibodat qilamiz va faqat sendangina yordam so'raymiz. Fotiha surasi 4-oyat. Kishi kimgadir maktub yozsa, faqat undan yordam so'raymiz deydi. Ammo oyatda faqat sendagina yordam so'raymiz deyilyapti. Biz shu o'ringa diqqat qilishimiz lozim.
Yozayotgan vaqtimizda biz Allohdan uzoqda bo'lamiz. Namozga turganimizda esa Robbimiz bilan oramizdagi parda ko'tariladi. Biz endi u bilan yuzma-yuz kelamiz va unga odob bilan bosh egib, faqat sendangina yordam so'rayman emas, so'raymiz deymiz. O'zidan o'zgaga kuch va quvvat bo'lmagan Allohdan faqat o'zimizga emas, balki butun islom ummati qalbimizga tutash dindoshlarimiz, yer yuzidagi jamiki musulmonlar uchun yordam so'raymiz. Menlikdan sidirilib chiqish va jamoat ruhiga erishishning yo'li ham Fotiha surasidan anglashiladi. Allohning yordamidan nasibador bo'lgur aytingchi, Fotihaning birgina oyati o'zida jamlagan bu teran ma'nolarni yana qayerdan topamiz? Faqat sengagina ibodat qilamiz va faqat sendangina yordam so'raymiz. Bizni to'g'ri yo'lga hidoyat qilgan. Fotiha surasi 5-oyat. Hidoyat biror narsaga lutf bilan yo'llab qo'yish. Oyatdagi ihdina so'zi hidoyat ber deganidir. Hidoyatdan bebahra kishi o'ziga hidoyat berilishini so'rab shu oyatni o'qishi mumkin. Lekin kishida hidoyat bo'lsa, nima uchun u har namozida bu oyatni o'qishi kerak? Chunki Alloh hidoyat berganidek uni olib ham qo'ya oladi. Shuning uchun kishi davomli ravishda bu oyatni o'qiydiki, hidoyatda sobit qadamlardan bo'lsin. Bizni to'g'ri yo'lga hidoyat qilgan. O'zing ne'mat berganlarning yo'liga. Fotiha surasi 6-oyat. Anamda so'zi ne'mat berilganlar degan ma'noni bildiradi. Bu oyatni o'qish bilan menga ne'mat ber va biror yo'lga boshla deyilmaydi. Aksincha, sen ne'mat bergan bandalaring bor, meni ularning yo'liga boshla deyiladi. Mufassirlarning peshvolaridan bo'lgan Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu ne'mat berilganlarni Niso surasi 69-oyatiga ko'ra tafsir qiladilar va ular payg'ambarlar, siddiqlar, shahidlar va solih bandalardir deyiladi. Bizning vazifamiz Alloh ne'mat bergan kishilarga munosib bo'lish, ular ko'rsatgan yo'ldan yurish. Bir kishini ne'matlar ko'pligi Allohdan uzoqlashtirsa, u kishi xohlaganicha alhamdulillah, Alloh menga ne'mat beryapti degani bilan ular tortiq emas. Taftish bo'ladi. Bandani faqat va faqat Allohga yaqinlashtiradigan narsalar ne'mat, Allohdan uzoqlashtiradigan narsalar esa kulfatdir, sinovdir. Buni zinhor unutmaslik kerak. O'zing ne'mat berganlarning yo'liga boshlagin. G'azabga qolganlarnikiga ham emas, adashganlarnikiga ham emas. Fotiha surasi 7-oyat. G'azabga qolganlar yahudiylar, adashganlar esa nasroniylardir. Zalolat ortiga qaytish mashaqqat bo'lgan bosh berk ko'chada adashib uloqib yurishning nomi. Bu xuddi tuz va shakarning bir-biriga qorishganiga o'xshaydi. Rangi ham, shakli ham bir xil bo'lgani uchun ularni ajratish bandaga mashaqqat tug'diradi. Ya'ni kishi haq yo'lidan adashsa va qarshisidan chiqqan yanglish ko'chaga o'zini ursa, bu zalolat bo'ladi. Shuning uchun ommaviy holatda haq yo'lidan adashganlarni firqai zallo deyishadi. Bu oyatda g'azab qilganlarning, adashtirganlarning deyilmayapti, balki g'azabga qolganlar, adashganlar deyilyapti. Chunki bular bandaning o'z ixtiyori bilan tanlagan yo'ldir. Alloh esa bunday adolatsizlikdan pok zotdir. Bu haqiqatlarni chin qalbdan his qilganlar, ulardagi teran ma'nolarni bizga shu tarzda yetkazganlar va inshaalloh biz ham bu ma'nolarni his qilib hayotiga tatbiq qiluvchilardan bo'lamiz. Aks holda ertalabdan kechgacha suriyat olganimizning, muhokama qilganimizning, kim o'zlariga qiroat qilganimizning qiymati bo'lmaydi. Albatta bu ishlarning ham o'z mavridi va ahamiyati bor. Xushovoz, xushnafas tilovatni qadrlaymiz. Bizning maqsadimiz oyatlarni dildan o'tkazib, keyin tilga chiqarmoq, harfma-harf tafakkur qilmoq, bu bosqichlardan eson-omon o'tib olgach go'zal ovozda tartil bilan tilovat qilmoq. Haqiqatni aytish vaqti qisqa bo'lganda, lahzada asarni qozonish vaqti kelganda so'zlarimizning qofiyasiga, balog'atiga qarab o'tirmaymiz. Axir biz teatrda tomosha qo'ymayapmiz-ku. Bir-birimizdan chiroyli nutq qilishga harakat qilsak, faqat og'izda gapirib, soatlab muhokama qilib amal qilmas ekanmiz, ishoning bizni hech kim din kunining yolg'iz egasidan qutqarib qololmaydi.